tilanchilik hammamiz bilamizki ba'zi bir insonlar tilanchilikni o'ziga kasb qilib olishadi lekin buni gunohligini hech qachon anglab hozirgi esa aynan tilanchilikni o'ziga kasb qilib olishgan insonlar haqida mana shunday tilanchilikni o'ziga kasb qilib olishgan lo'lilar aslida kimlar degan savol tug'iladi baxtingdan ochaymi yoki taxtingdan ochaymi degan so'zlar hammamizga ham tanish lekin mana shu so'zlarga ishonib qolayotgan insonlar ham yo'q emas aslida lo'lilar insonni gipnoz holatiga ham tushirishga usta ekan shuning uchun lo'lilarni ko'zga qarab bo'lmas ekan bir <laughs> xillarmjonajoni sog' bo'lsa ham tilamchilik qilibyuradia osso yo'li bilan odamlardan ozgina pul olish uchun tilamchilik qiladi o'ylaydi tilanchilar haqida dinimiz ulamosi shayx muhammad sodiq muhammad yusuf domlamiz fikrlarini eshitamiz albatta tilanchilik madaniyatsizlikni diniy ta'limotlarga amal qilmaslikni yorqin namunalaridan biri hisoblanadi tilanchilik iloji qolmaganda yashashga vosita topolmay bir marta to'ymasa ahvoli holi og'ir bo'lib qoladiganda so'rashga ruxsat berilgan bu ham o'sha iffat bilan o'zini xorlamasdan so'rash ma'nolariga ruxsat berilgan ana shunday ishlarda qatnashgan ularga narsa bergan xayri sadaqa qilgan odamlarga savoblar va'da qilingan biz insonlardan mana shunday tilamchilikni o'ziga kasb qilib olishgan kimsalardan uzoqroq yurishlarini tilab qolar edik murodulla qodirov sharifjon maxsus